Salla ham mashina oldilaringmi? Pul bo'lgandan keyin oladi-da. Olganga yarasha bunday katta bolalarni Gentrasidan olmaysanlarmi? Sparkka boru, o'ziga достойный bola oladi. Bahona qilmasdan просто Gentraga pulim yetmadi deb qo'ya qolgin, ha? Зато boru мойка. Стоп! Nima ahvol? Nima ahvol bu? Shart emas, otaxon. Ye chachkini. Millat. Qanaqa mashina haydirding? Gentra Qanaqa bolalarniki u? katta bolalarni. Katta bo'lib qoldingmi, ha? Var, millat. Mana bitta maqtalaringni ertaga keyin narxlar ko'tarilib ketsin yana. Endi Sparkka maqtalaring. Qanaqa bolalar haydirdi Sparkka? O'ziga достойный. Достойный misan o'zingga? Тварь lar, блядь, сволочь. Menga qaralaring. Malibu haydaysanmi? Gentra haydaysanmi? Yo onasini emsin, Tesla haydaysanmi? Ko'tingni qisib yurlaring, tushundingmi? Otaxon, Ha, o'zingiz nima mashina haydaysiz? Shuhrat! Volgamizni zavatib qo'y. Москвы. Гори, гори, ясно, касса, чтоб не погас, бля. Гори, гори, газ.